Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Maryam Shuhratovna. Bugungi videoda siz rus tilida raqamlarni tez, to'g'ri, chalkashmasdan aytishni juda sodda usulda o'rganasiz. O'zi nima uchun raqamlar shunchalik muhim? Raqamlar bu tilning eng ko'p ishlatiladigan asosiy qismi. Masalan, do'konga kirganingizda, narx so'raganingizda, yokida telefon raqamingizni aytganingizda, yokida vaqt va sanani tushuntirganingizda. Agarda raqamlarni bilmasangiz, siz hattoki oddiy suhbatda ham qiynalib qolishingiz mumkin. Keling sizlar bilan sekin-asta darsni boshlaymiz. Avvalo 0 dan tushunib olishimiz uchun eng kichik raqamlardan boshlaymiz. Demak, 0 endi rus tilida ham, o'zbek tilida ham 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Endi sizni vazifangiz qayta eshitib takrorlash. Xo'p, keling endi 11 dan 20 gacha talaffuz bilan birga sanab chiqamiz. E'tibor bering, har bir raqamimizning oxiri natsat qo'shimchasiga tugayapti. Demak, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Va ko'pchilik adashadigan sonlar bu 12 va 19 bir-biriga o'xshab ketadi. Ahamiyat bering. 12 2 so'zidan kelib chiqyapti. 2 2 2 12. 19 esa 9 raqamidan kelib chiqyapti. 9 9 19. Shuni ko'proq takrorlashimiz kerak. Xo'p, endi o'nliklarni sanab ko'rib chiqamiz. 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Bu yerda ozgina noodatiyroq son bu 40, shuning uchun uni alohida eslab qolamiz. Xo'p, endi muhim savol. Rus tilida katta sonlarni qanday tuzamiz? To'g'ri, siz 1 dan 100 gacha sonlarni bilasiz, lekin real hayotda biz ancha kattaroq sonlarni ishlatamiz. Rus tilida katta sonlarni tuzish juda ham oson. Boshida o'nlikni aytamiz, keyin esa birlikni qo'shamiz. Agar siz o'nliklarni bilsangiz va 1 dan 9 gacha sonlarni bilsangiz, demak 99 gacha sonlarni bemalol tuza olasiz. Masalan, aytaylik 23. Boshida katta sonni aytamiz, keyin уже kichkinasini aytamiz. 20 va 3, xuddi o'zbek tili kabi. Demak, 20, 20 ni aytib olamiz, keyin 3 ni qo'shib qo'yamiz. 23 yokida 79, 79 или же 55, например. 50, 50 ni aytib oldik, 5 ni qo'shib qo'yamiz. 55 или же 67, 67. Keling, endi sizlar bilan kichkina bitta test o'tkazib ko'ramiz. Men o'zbekcha raqamlar aytaman, siz esa ruschasini kommentariyada yozib qoldiring. Demak, birinchi raqamimiz bu 17. Kommentariyada yozib qoldiring, kutaman javoblaringizni. Pauza qilib qo'ysangiz bo'ladi videoni. Ikkinchisi 42. Uchinchisi 95. Xo'p, yozib bo'lgan bo'lsangiz, javoblar shunday edi. Demak, 17 bu 17, 42 bu 42, 95, 95. Do'stlar, orada ozgina pauza olamiz. Agarda siz ham rus tilini shunaqa qiziqarli, tabiiy, amaliy usulda o'rganishni xohlasangiz, sizga ilm markazi kurslarini tavsiya beraman. Bizda 90 kunda razgovorga chiqishingiz kafolatlanadi. Agarda 3 oyda natijaga chiqa olmasangiz, to'lovingiz 100% qaytariladi. Video ostida havola bor, Telegram yoki WhatsApp raqamingizni qoldiring. Operatorlarimiz sizga barcha ma'lumotni berishadi va demo darslarni yuborishadi. Imkoniyatni boy bermang, pastiga havola orqali ro'yxatdan o'ting va rus tilini bugundan boshlab amalda o'rganishni boshlang.
Xullas, bugungi videoda siz rus tilida raqamlarni to'g'ri o'qish va ishlatishni o'rgandingiz. Demak, bugun biz 100 gacha o'rgandik. 100 dan yuqori raqamlarni o'rganishni istasangiz, kommentariyada ikkinchi qism haqida yozib qoldiring va shunga qarab biz ikkinchi qismni sizga chiqaramiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, paka-paka.